Samarqandlik polvon edi. Jonibek polvon. Jonibek polvon. Ana siz. Zohid polvon bilan yana Jonibek polvon tushyapti bugun xudo xohlasa. Bilamiz ham polvonlar kichini. Nima bo'lyapti polvonlariga? Zohid polvon. O'rtaga kurashtiring. Bularga nima qo'yibdi? O'kiz qo'yirikmi? Kurashtiring. Elbek polvon bu yerga keling. Bu tomonga boramiz. Bizga qaysi tomon qarsaq chalib tursa, muxlislik qilsa, shu tomonga polvonni olib ketaveraman men. Va san'at ko'rinishi deydi-ku. Keling. Arabiy kala polvonga bitta qarsaq chalinglar, to'y ichini hammasidan to'y. Hozir bir palvonlar sarishni qo'laymi, bu yerda katta palvonlar chiqqanman. Sarish 9-oyning oktyabrda ishon bor katta to'y qilishga taklif qilamiz. To'ychilarga hammalariga va to'ylarga Alloh nasib etsin. Katta rahmat. Sizda palvonlarimiz bilan nasib bizni zohid bilan. Hamma palvon kurashi kerak. 1.5 soat, 2 soat ichida kurashgan palvonga 15 minutdagi ajratib tashlanglar, makovullar. Yonimda yashil yaktaydi palvon, Jonibek palvon. Judayam pand, or baland, judayam palvon sifatida hurmat qilaman. Samarqand viloyatida bitta qasr chalinglar Navoiyga o'tib ketdi. Yonimdagi ko'k yaktaydi palvon, hammalaringiz bilan internetlar, saytlar guvohi bo'lib turamiz. Rivojlangan davlatda yashayapmiz. Jannat makon yurtimizga ko'z tegmasin. Palvonlari ko'p yurt qudratli bo'lur desak ham eng to'g'ri gap bo'ladi. Navoiyga, Navbahorga xush kelibsiz Zohidjon. Bugungi tomoshani ko'rsatadi. Barcha navoiylik, barcha kurashchilar nomidan Navoiyga ikkovlaringizdan xush kelibsizlar. Omadini bersin. To'ychilar tomonidan 10 millionlik ot qo'yilgan. Omadini bersin Zohid polvon davrida. Bularga hakamlik qiladi Nuriddinjon Ishmurodov. Keling. Endi birdan kurashtirib yubormay zo'rlarni bitta-bitta ko'rsin xalq. Biz hamisha Navbahorda kurash bo'yotgan yo'qda Surxondaryoda kuniga to'y bo'lsa. Jonibek aka, jonon aka, bu chetdagi shular palvonlar orasida o'tirib olsak ham mayli. Bitta ish qilamiz. Hammadan uzr so'rayman. Kimdir ustozimdir. Ey, o'tirakda, Alish, o'tirib ol sen ham. Mendan xafa bo'lgan ham, xafa bo'lgan ham, o'zi biladi, xafa bo'lmagan ham. Bitta narsani biz kelishgandik. Ana u yoqdan kelganlar ham Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxorodan keldi. Bu tomondagilar ham shunday. Endi anada tik oyoqda turganlar siz orqada o'tirsangiz nima bo'laydi? Marting, boring, boring bera turib ketdi, orqadagilar joy bir. Ketamiz. Ustonda o'tirmaganda bari ket. Hech kim qolmasin. To'xtat kurashdi. To'xtating kurashdi. To'xtating, Zohidjon. To'xta, ey. To'xta. To'xtat kurashdi. Ana shu hamma joyingizni oling. Bundayga kurash bo'ladi. Tarqay chiq. Zohid, Bekzod, Sohib, G'ulom chiq chiziqda yaqin. Hozir ofsayd qo'yaman hozir. Chiziqdan o'tmas hech kim. Men otamni to'yini buzmanglar. Bugun qadrdonlar Navbahorda to'y bo'lyapti. Davom etkizing. Marhamat palvonlar. Erkin palvon bilan Burgutali palvonga boringlar bittadan sarka beringlar. Ali javob kerak. Olib keling. Bo'ldi palvonlar mana pul sovrinlar bo'ldi. Bo'ldi. Omadini versin palvonlarimiz.
Zohid palvonni o'zi ishlayapti, o'zi biladi Zohid palvon, to'g'ri aytasiz, palvonlarni o'ziga qo'yib beraylik. Sadriga qanday yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Navoiyga, Navbahorga. Bir yaxshi ko'radigan palvon ekan bas, Zulfiddin degan palvon, Navbahorimizni bo'lajak chempioni, bo'lajak palvoni. Zulfiddin jon, bir ko'rinish beringda. Zulfiddin palvon baraka. Astarjon shu ikkita palvon olib keling, mehmon qo'yib Bekzod akamni muxlisni qilgan palvon. Ana shu palvon kelinglar ikkovlaring. Bitta 5 yashar 1 millionlik sarf qo'yib, mana aka. Ana shu palvon turibdi. Kelishgan deydi, Xudodan qo'rqasanmi? Palvon odam kelishmaydi. Kelishgan bo'lsang ham mana tepada bilan men bilmayman, ikkovga olishasan. Kelishgan bo'lsang, ikkovga va darvozadan chiqarib yuboraman. Ana bo'lsin. Bitta sarga. Jabor aka ustoz, ana shu yerda kuzatsangiz ham mayli, palvonni aniqlab berasiz. Zohid palvon bilan Arabi Tavorada Jonibek palvon Samarqanddan. Ikkovlarining ham omadlarini bersin. Kuch quvvat bersin. Ey qadirdonlar, Qozog'istondan palvonlar ketdi. Bitta qasarchaliklar palvonlarni va o'zini chaqiray. Sobir palvon. Ana Qozog'istondan tajrib bergan Sobir palvon. Hozir Sobir palvonni chaqiraylikda. Ana otangizga rahmat. Bu palvon haqida bitta ma'lumot beraman. Qasarga o'tirib turinglar, ko'rasizlar. Assalomu alaykum. Endi kelganini tanlamaysiz. Bo'ldi, kelib o'tirma qolganing. O't asqar. Kelin bilan qo'shaqarisiz. Farzandlari soni ko'p bo'lsin. Bugun niyat qilyapti, mana yerga bir to'y berishni Alloh nasib qilsin. Mana bir farzandli bo'lay. Ota-onamni duosini olay. Yurtga, olishiga xizmat qilyapman. Iloyim, menga ham Alloh farzand bersin, deyapti. Shu qatori qolganlarga ham farzand berib, jannat makon yurtimizga xizmat qiladigan qobil insonlar bo'lsin. Hammalarga duo so'rayapti. Vahromjon, ilohim farzandli bo'lib qisqa yillarda elimizga osh berib to'y beradigan kunlardan Alloh yetkizsin. Amin. Allohu akbar. Ana shu kunlarga hammamiz yetkazsin, kuch quvvat bersin, Alloh madadkor bo'lsin. Surxondaryo palvoni. Bugun Navoiyga xush kelibsiz. Boshimiz osmonga yetdi. Yonimda turgan Jalol palvon. Omadlaringizni bersin. Bitta qo'y chiqar, bitta sarka 300 ming dirham tomosha ko'rsangiz, otga almashtiraman, bo'lmasa qo'shib ketaveraman. Bitta olqishlaringlar palvonlarning omadini bersin, quvvat bersin, kelinglar. Tak, jonlanja kerak. O'ting o'rtaga. Ana endi keling, Fazliddin palvon keling. Yonimda turgan palvon Fazliddin palvon, jahon chempioni, ko'p qora xalqaro turnirlar g'olibi, Qashqadaryo viloyatidan bitta qasafchalilar Fazliddin palvon. Omadingiz bo'lsin. Yonimda turgan Izoz palvon Samarqand viloyatidan. Ko'p davralarda ko'rganmiz. Omadingiz bo'lsin. Ikkalangizga Alloh chiqib bersin. Bitta qasafchalik omadini bersin.
Nima e'lon qilingan ekan? E'lon qilingan ekan, bitta sarka, bitta pochtar 3000 e'lon qilingan ekan, daftarga yozilgan ekan, omadingizni bersin, tomosha ko'rsatib qo'yib yuboramiz. Jasurjon kerak. Qani raqibingiz? Pochtar sarka 200 ming pul deyilgan ekan, to'g'ri? Omadini bersin. Jasur polvon, asl navbahor Turkiston ejandan. Jasur polvon. Arshibay. Valijon polvon, omadini bersin. Ikki kalandan bitta oqishib qo'yinglar, kuchvor bersin, omadlarini bersin, Alloh akbar. Bularga hakamlikda azizcha mana bu yerga kel. Nima qildinglar? Ishto, Jasur polvon davraga chiqmagan bo'lsak, tomoqda olishtirmayman, oldindan aytaveray, tomosha ko'rsatasan, davrada o'zing ko'rsatasan, undan keyin chiqasan. Keling buyoqqa, mana mana mana, ikkovini olishtiraymiz Shamzod bilan. Buni raqibingiz qani? Kim raqibingiz? Ikkoving o'tirib tur, o'tiring. Azim polvon, keling mana hakamlar bor. Mana respublika toifasi hakam. Raqibi borlar, qani edi, qani? Oling, bularga bitta katta sarka qo'yaman. Kurashtiring bularni ikkovini. Suraj aka, ana shu ana gapni oling, buyoqqa. Ey, bu yerni bo'shating, bu yerga o'tay mana, qani, buyoqqa chiq. Kelinglar. Polvonlarga to'ychilar tomonidan bitta qo'chqor, bitta sarka qo'yaman. Ma'qul bo'ladimi? Mana shu to'yda G'ofir buva avlodni sarkardasi. Mana shu polvonga, Elbek polvonga shu to'yda o'zingiz topshiring, bitta qasaqchalik Elbekjon kelinglar davraga. Omadingizni bersin. Shahzod polvon, bularga bitta qo'chqor, bitta sarka dedik. Avaz polvon yonimda, bu ikkovlarni ham kurashtiramiz, kelinglar bu yoqqa. Kim bor bu yerda hakamlardan? Davay kurashtiring Jonibek bilan. Bular sovrin nima deganman men? Jasur polvon kurashimdan endi polvonlar bir berib. Xalq, men endi nima qilay? Hozir chala tushdi. Buyoq Fazli polvon yolg'on aytmaydi, hurmat qilaman sizni. Rostdan hurmat qilaman. Endi bunday. To'g'ri aytyapsiz. Xalqni ichida bu yerda moliyachi ham bor, traktorchi ham bor, hammamiz bitta insonmiz. Endi halol bo'lmay turib, balkim halol desa, bakovul bilan hakam hal qiladi. Tamom, boshqa masala yo'q bu yerda. Hozir to'xtang, 52 odam birdan emas, hamma mana shu to'xtab turinglar. Bir o'tiringlar, shuni ikkov ko'rasizlar. Mana polvonlar arasini ochib olaylik. Zohid polvon kurashing, omad bersin ikkovlaringizga ham, kuch quvvat bersin. Endi nima deydi, kutilmagan holatdagi jarohatlar bo'lmasin, omad bersin. Men sizni bilaman, boya o'zim ham ko'rdim. Bo'ldimi, nima bo'ldi, hakam biladi o'zi. Hoppa,
Anadolu'da Jalol Palvon, Shankar Palvon kurashyapti. Rush! Mavzu Palvon Begaki. Behmon Begaki. Navbahorda hech kim xafa bo'lib ketmagan, bundan keyin ham xafa bo'lmaydi. Fazli Palvon kerak. Zotingizni beraman. Ustozlari gapi. Gapni eshitdik. Bitta qo'chqar 200 mingni berasizlar. Qaytarib bitta sarka, bitta qo'chqar, mana bitta sarqa to'ni bitta servis bilan qo'yasiz. Qaytarib ma'qul bo'ladimi? Yozib qo'ying. Sotini beringlar. Bo'ldi. Bitta qo'chqar 200 ming pulni beringlar. To'xtang, mamalarga o'z hakamni qilasiz. Bu tekshir palvonlarga o'z hakamni qilasiz. Mana Jasur palvonga. Bo'ldi, akasi kimga chiqyapti? Hay, hay, hay. Qani, ha, Jasur palvon bilan kurashadigan palvonlar. Omadingizni bersin. Mana bu Jasur palvonga sohib palvon sizdanmi? Sohib palvondan. Hozir g'oliblarga berasiz. To'xtang, o'zimda tursin. Mana bu yigitni davraga olib chiqqanim sababi mana Milliy gvardiya boshlig'i polkovnik Bekzodjon aka Umarov tomonidan Usmonov tomonidan ikkita sovrin kema qurashtiraman deyotgan tanishtiryapti. Birontang kema deyapti. Men o'zim chaqirdim. Mana 1.5 millionlik bitta sovg'a qo'yilgan to'ychilar tomonidan yana bitta servis 50 ming ustiga yana qo'yaman. Polvonlarni qurashtiraman. O'tiringlar hamma. Bitta sarka olishdi. Mana oling bo'ldi. Bo'ldi, ikki oy qayer bo'ldi, o'tiringlar, o'tiringlar. Kelinglar, qaysidir viloyatdan kelib qolib ketgan bo'lsanglar, hozir 2 daqiqa palvonlarni olishtiraman. Ana shu yerga o'tinglar. Men ham palvon emasman, o'zim borib gaplashmasam. Ana shu burchakka olishmagan palvonni olishtiraman. Ana shu burchakka. Bormasam men ham palvon emasman. O'tiring. Ana bularni. Ana uni berasan yutgan. Endi palvonga qo'yib ketmaysan endi, ha? Normal. Bir aylanib chiqib, chiroyli bo'lamiz. Ikkovlarini bir minut ana shunda o'tirib turib olishdi. Mana ular bilan arasini o'tiring. Qahramon palvon tayyor turibdi. Bari shogirdlaringni ichyapti ekan. Ikkovga o'z mangamni tilay. Omad tarzi bersin. Ish bu. Havodan kelib, yonboshsin berib yuboraman. Ikkovga men. Men yonbosh tushdim. Bizning xonadonimizda to'yda bo'ldi. Ey, to'xta, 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 to'xta. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q, hisoblamaydi. To'xta. Sababi palvonlar qo'l ajrashib to'xtagandan keyingi harakat baholanmaydi. Qaytadan olish. Ishni beshona rostda qilmayapsizmi? Yo'q, joyga turmay tashlan. Erkin palvonni boya durang bo'lganda sarkasi qolgan ekan, berib yuboringlar chekini, to'ychilar. Halol. Keling. Hech qanaqa e'tiroz yo'q. Omadini bersin. Keling. Qo'lni bering. Omad bersin. Savrinini beringlar. Bir qo'chqar 200 ming degan ekanmiz. Oling, omadingizni bersin. Bu palvonlarni o'zim boraman. Mana shu juplet kurashtirib, palvonlarni olishmagani bilan o'zim boraman. Ertaga daftar ruchka taxlab qo'ying.
Parvonda sonraki çikini hop getirdi. Bir saatteki çik sorama bir demek ki. Kur bak. Kur kameram bak. Kur bak. Kur bak. Kur bak. Kur bak. Kur bak. Kur bak. A bir yerden mi koyuyordu? Tavraya çık koyuyordu. Bir yerden buradan doğrudan çıkmaydı. O bir gün altın boşluk demektir. Buradan çıkarsın. Buradan oraya tarafa çıkacak. Şu Zahit. Zahit balon bile. Tuhaftan yanı şey altı ki hap soruyor. Zahit balon bile. Canı bir balon. Ne oldu sen? Bir sarkı yok ana çikti hop gidi. Onlara çikti biriydi. Şimdi sarkı aslı hop gitme gene ki oturma. Kaydan bırakma. İkinci sarkı aslı sorayım sen. Bu şapayı da hop git. Sarkı bak yok. Dör kol. Yine dör kol alacağız. Dör kol kol. Dör kol kol. Ahmet diyorsun, çiğdireyim bir yere, sağırın da olayım. Yaşı da ut. Alalım, otayız görelim, gelin. İkinci matta bitta gol çıkar. Bitta sarkı beramiz. Tamam, ikinci gol bo'ldi. Olishtiring. Haydirga, keldi bunday bilan. Bir palvonlar kurash olsinda men boshim olib qoldim. Bir minut kim yordam berar bizga? Jabarak ustoz, bitta narsa Rizo bo'lsin. Bizlar ustozimiz. Ustozimga ham bitta qasam chalib qo'yinglar. Rizo bo'lsin. Bitta ish qilamiz. Arabi palvonlarga arabi sovrinni qo'yganman. Bittadagan sovrinni 1 minut bu palvonlar sovrinni yozilgan. Bular hali davom etyapti. Fazli palvon sovrinni oldi. Jasurjonlar ham sovrinni aniq 4 ta palvon 2 dan 4 ta yordam berib turing. Balonlar ortaya kırıcam. Balon, balon, balon. Ortaya.
Jonim balam, turasiz. Balonlarga zavrini qo'yilgan. Sıraş balvan, mobilya. Hop gelin. Al canım, al! Hakem, al oldu. Ben çıkayım. Korkun, oldu. Korkun. İşte Serkeğe kemir var. Korkun. Tüyalarımız bu, otma bu. Yine kıracağız. Manaşık davranı hazır. En jüri parolları manaşık. O tavukka iki o gel, iki de tavukka çıkaralım. Davranın en güzel parolalar bana şuna bugün. Böldü böldü böldü. Çeliler. Parolalar. Parolalar. Sakıra geldi, çalışıyor. Ahır.
Aka, boshladim. Sizni 5 ta chimdi mana aka. Yo, senga 5 ta. Hali olishasanlar, ha. Hali bor-ku. Davrani bor-ku. Davrani eng zo'rlari sizlar. Eng zo'ri. Hali hamma tinglab turibdi. Boshqalar turibdi. Boshqalar turibdi. O'zingiz. Ya. Aynan. Hali qovoq. Ya, bo'ldi. Asqar Parvon. Bir soatdan beri mana kurashdi ikkovi. Haqiqatan ham hozir tavaqqa emas, bular texnika emas, odamni baribir tushunish kerak. Ikkalasiga hozir tuyaga, otga kurashiramiz. Bular qobiliyatimiz eng zo'r davrani shular. Sana bir katta qo'li. Katta qo'li. Вот.
Ikkita bo'lmoy. Yosh o'rinda endi yoshlardan ko'ra 40 yoshga kirish. Avazı istemeye karatıyla zahıca tortayla torta iki iki oynayın. Bakın gelin. Olsun. Rahatlar durun gelin gelin. Gelin gelin oynayın. Sırt gelin. İki oynayın rezervciliğe formatlarına ben bana adı sulazda bana masraf okundum. İşte oynayın. İki oynayın diyelim. Gelin. Sıkıya bitti koyduğuna, sıkıya piyaklayana, sıkıya kutsuyana, sıkıya kutsuyana. İşte gelin bu oynayın. Bizler sizlere tavuk koyalım. Birinci, ikinci, üçüncü tavuklarını sizlere koyalım. Hazır. Çoğlayınca birleydi. Koyun verirse. İlk oyunu bittiden sarka. Bana koyun küçük küçük koyun verirse. İlk oyun bittiden diye toyan koyu verirse. Ben Allah'a da toyu verirse. Koyun verir. El koyun bir de ağzı açabilir. El koyun. Bu devlet.